Azizler, hozirgi kundagi açık bir haqiqatni sizlarga aytib beraymi? İnternette mana shunday videolar chiqib qolsa, ya'ni xalq og'zi bilan aytganda zapal videolar, qaysidir ayol eriga xiyonat qildi, qaysidir ayolning videosi tarqaldi degan videolar chiqib qolsa, afsuski barchamiz mana shunday videolarni ko'ramiz, vaqtimizni zoyi ketkazayotgan bir paytda. Qaysidir insonning ahvoli og'ir bo'lib o'lim tushagida yotibdi. Azizlar, bunday deyishimiz sababi bundan bir hafta oldin biz Xorazm viloyatiga bir murojaat bo'yicha borgandik. U yerda 11 yasharli bir Asadbek ismli bola bundan 3 yil oldin qattiq avariyaga uchrab, natijada a'zoy badani qiyshayib qolib, miyasi tashqariga chiqib qolgan ekan. Hozir video davomida siz ham Asadbekni holatini ko'rib, ko'zingizga ishonmasligingiz mumkin. Afsuski, bola mana shunday holatga tushib qolgan. 3 yildan beri onasi farzandini olib bormagan joyi qolmagan. Ahvoli shunday og'irligicha qolmoqda. Shunday qilib biz Asadbekka xayriya aksiyasini boshlab qo'ygandik. Ko'plab insonlar bee'tibor bo'lmay yordam berishmoqda. Kelinglar, ushbu video ham millionga ko'tarilishi uchun birgalashib yordam qilaylik. Videoga like bosaylik. Kommentariyada nima bo'lsa ham yozib qoldiring. Ushbu videoda 50 mingdan ortiq like to'plansa, bu video ham ko'plab insonlarga yetib boradi. Agarda sizda yordam berishga imkoningiz bo'lmasa, videoga like bosing. Chunki bu video keyinchalik yordam bermoqchi bo'lgan insonlargacha yetib boradi. Barak kelganingiz uchun rahmat. Alloh hammangizdan rozi bo'lsin. O'g'limni mashina urib ketgan 2018-yil 3-aprelda. Shundan beri mana 3 yil bo'ldi yotibdi. Boshidan qattiq travma olgan, shikastlangan mana suyaklar yo'q, mana boshi ko'rinib turibdi. O'sha boshini operatsiya qildirishim kerak. Shu operatsiyasiga hindistonliklar bilan gaplashgandim, doktorlar bilan. Operatsiya qilamiz, miyasini ichkariga qo'yib, ustidan plastik yapamiz dedi. Shuning operatsiyaga hamma narsaga chiqimiga 20 ming dollar kerak dedi. O'sha avariyadan keyin ozi miyasi tashqariga chiqib qolgan degandingiz. Ha, shu miyasi mana chiqib qolgan, ko'rinib turibdi, shishgan. Shuni operatsiya qilishar ekan boshidan. O'z operatsiya bo'lgandi. Suyaklarni olib tashlashgan. Shu holida faqat suyagini olib tikib qo'yishganmi? Yo'q, gematoma yig'nalib qolgan, qattiq qon, shuni olib tashlashgan. Qattiq travma olgan dedi. Hozir mana endi Asadbek ismlari. Asadbek. O'zlari qo'llarini harakatlantira oladilarmi hozir? O'zlari ixtiyoriy ravishda harakatlantira oladilarmi? Ha, qiyshiq bo'lsa ham bunday ko'tara oladi qo'llarini. Kechasilikin terbatib yotadi uxlagan payti. Ko'p terbatib. Ha, erkin harakat qila olmaydilar. Ha, erkin harakat qila olmaydi. Endi hozir har tomonlama harakatdan qolganda. Ha, oyoqlaridan tortishma, bellari ham qishib ketgan. Oyog'ida mana yotoq yarasi bor, belidan bor edi, u bitib ketdi yaxshi. 3 oy koma holatda yotdi, keyin picha yaxshilashdi. Gapirishdan ham qolgan? Ha, gapirishdan qolgan, ovqati ham yeya olmaydi. Mana zond orqali apparatdan beramiz. Blenderdan chiqarib hamma narsa 2 soatdan beraman. Endi opa, bu yerda shrankada ovqat beraman degandingiz. Shu blenderdan chiqarib. Blenderdan chiqarib, keyin berasiz. Ha, shunaqa. Bo'lmasam nima deydi, o'zini tishi bilan hech narsani chayna. Yo'q, chayna bilmaydi mustaqil. Chaynashni bilmaydi. Kuniga necha mahal ovqat berasiz endi? 5 mahal ovqat, 3-4 mahal suv, dori, meva, hamma narsa beraman, yogurt. Qorni ochganda o'zi aytadimi? Aytmaydi. Yo, endi bildiradimi? Endi bildiradi, og'zini terbatadi, 2 soatdan beraman to'xtatmay. Rejim bo'lib qolgan. Rejim bo'lib qolgan. O'sha doktorlar shuni o'rgatgan bo'yicha 3 yildan beri shu ahvol. Xabar olib turadigan homiy yoki moddiy tarafdan yordam beradigan sizni doimiy kimdir bo'lmaganmi yo bo'lganmi, nima bo'lgan? Bo'lgan, doktorlar kelib turadi. O'sha keyin shoraydarada ishlaganlar, bu yoqda oqsoqollar, qo'shnilardan ham kelib yordam berib ketadi, xarajat. Nima, oziq-ovqat olib kelib ketadilar. Ro'zalarda olib kelib ketdilar. Oziq ovqatlarni. Yeb ichishga, kiyishga bor, lekin bolani operatsiyasiga yo'q, puliz yo'q.
Do'stlar, mana shu joyda hozir xayolimga kelgan shu bitta narsani aytmoqchiman. Oramizda mana shu YouTube ga kiradiganlarni ichida hammamiz 100 ming, 150 ming pul tashiymizda telefonlarga behuda yo'qotamiz. Misol, internetga yo'qotamiz. İnternet mayli, yaxshi narsa mana shu videoni yaxshi insonlar ko'radi. Shularning ichidan sigaret chekadigan odamlar qanchasi bor? Misol, men chekaman, siz chekasiz, yana birov chekadi. Kuniga mana shu yerda hozir bir pochka sigaret chekadigan odam 10 ming, 12 ming atrofida. 2 kunlik, 3 kunlik qani endi 10 kun nafsingizni tiyolsangiz, irodangizni jilovlab 10 kunlik sigaret chekmangda, shuni ehson qiling. Boring yana bir kunnikini ehson qilib ko'ring mana shu kartaga, o'zingizni qanaqa baxtli his qilasiz. Ana shu o'zimizni nafsimizni tiyib, kerakmas narsa bir baklashka kolani bir kun olib ichmaylik. Har kun ichamiz, ko'pchiligimiz. Bir baklashka kola bilan bitta bir pochka sigaret olmaylik, 20 ming bo'ladi. Tashilik mana shu kartaga, mana shu bola hozir ulg'aysin, xudo xolasa, uylanib, mana farzandli bo'lib, hali ungacha ham ko'chada qancha futbol o'ynab, to'p tepishga mana haqqi bor bola. 10 yosh, 12 yosh bola. Yashashga umidi bor bola. Ko'rib turibsizlar, 3 yildan beri bola o'sishdan to'xtamagan. Bola harakatda. Bu ahvolni agar sizlar ham bizachalik realni ko'zda ko'radigan bo'lsangiz, qanaqa ahvolga tushinglar. Men ham hozir, dadaxonam hozir mana ichidan o'tganini o'zi bilib turibdi. Biz ham ichimizdan o'tgan his-tuyg'ularimizni so'z qilib ifoda qilib bera olmasmiz balki, yetarlicha. Lekin ko'rib odam o'zi xayol qiladi. Bir vaqtlari Chingizxon nimanidir isbotlash uchun bir siqim tuproq tashashni buyurgan ekan hamma askarlariga. O'sha bir siqim tuproq keng yaylovda baland tog' bo'lgan ekan. Ana mana shu narsadan endi u har kim iqtibos olib, o'sha boya aytganimdek 10 ming, 20 ming bo'ladimi? Ehson qilmoqchi bo'lgan odamlar, o'zingizlar kelib beringlar. Kartaga tashlaylar ham demaymiz. O'zingizlar kelib, mana telefon qilinglar, ko'rishinglar, o'zingizlar kelib ehsoningizni qilinglar. Mana ahvol ko'rib turibsizlar, bunaqa yotish o'zi bo'lmaydi 3-4 yilda. Bu bolani irodasiga, netinanligiga men ishonch hosil qilib turibman hozir. Hech kim bolam deb yig'lamasin ekan. Hammanglardan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Qo'llaringizdan kelgancha yordam qilinglar shu o'g'lim uchun, oyoqqa turib ketish uchun o'z hissalaringizni qo'shinglar. Menim bolam katta bo'lsa, xudo xolasi elga yordami tegadigan yaxshi inson bo'ladi, yordam beradigan inson bo'ladi, xudo xolasi. Buni kulib turishini qarang, do'stim aka. Ko'zi chaqnab turadi. Hayotda umidi bor-da, umidi katta. O'zi bizni ko'ryapti. Tushunib turibdi, qarang. Balkim shu insonlar hayotimni mana. Tushunib turibdi. Ha, hayotimni saqlab, nima deydi? Saqlab qolish debman, bir harakat bor deb kulyapti. Ilohim umring uzoq bo'lsin, Asadbek. Biz seni tashab qo'ymaymiz. Xudo xolasa. Mana kulib qo'yadi. Umid bor azizlar, yordam qilamiz. Ko'zimga yosh kelib ketdi, to'g'risi. Do'stim aka. Sizlarga ham rahmat, shuncha yerdan kelibsizlar, uzoqdan.